Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Nigora dugonalari bilan gap o'ynadi-yu boshi baloga qoldi. Har oyda bir marta bo'ladigan bu yig'inda dugonalari shunday tesha tegmagan gaplarni gapirishardiki, ayolning hushi boshidan uchay derdi. Ayniqsa erkaklarning bevafoligi, xiyonatkorligi va begona ayollarga o'chligi gapning asosiy mavzusiga aylanar edi. Mening erim do'konga sigaret olishga chiqsa ham, hech bo'lmasa bitta ayolni tuzog'iga ilintirib qaytadi, derdi doim erining xiyonatlaridan ohvoh qilib yuradigan Farida. Mening erim esa balkonda shunchaki ko'chani tomosha qilib tursa ham, birorta ayolni nigohi bilan asir eta oladi. Unga jo'r bo'ldi Nasima. Nigora esa, "Yo'g'e, bo'lishi mumkin emas", deya hayratlangancha bir u dugonasining bir bu dugonasining og'ziga anqayib o'tirardi. "Nima, sening ering farishtami? Buncha og'zingni ochasan?" dedi bir kuni Gulnoza Nigoraning ajablanishidan ensasi qotib. "Ayollarga hech ham qaramaydimi?" "Shunaqa desa ham bo'ladi. Chunki u kishi juda tartib-intizomli, ishdan boshqasini bilmaydigan odam", maqtandi Nigora. "Voy, o'lib qolaman hozir. Ishdan boshqasini bilmas emish." Uni masxaraladi Gulnoza. "Bilsang, bu dunyoda ayollarga qiziqmaydigan erkakning o'zi yo'q, dugonajon. Ko'zingni kattaroq och. Sen shunday deb o'ylaysan, lekin hamma erkaklar ham bir xil emas. Garov o'ynaymizmi?" Gapini isbotlagisi keldi shekilli, qizishib ketganidan Nigoraga shartta qo'lini cho'zdi Gulnoza. "Men eringni 6 kunda o'rab tashlayman." "O'rab bo'psan, qo'l tashla. Nimadan garov o'ynaymiz? Xohlagan narsangdan." Nigora bilan Gulnozaning kelishuviga boshqa dugonalar ham qiziqib qolishdi. "Eng qimmat ko'ylakdan o'ynanglar", dedi ulardan biri. "Yo'q, bitta ziyofatdan bo'lsin. Biz ham quruq qolmaylik", dedi yeb ichishni yaxshi ko'radigan hoppa semiz Zulfira. Xullas, ikki dugona o'sha kungi gapda Nigoraning erini bir haftada urash haqida garov bog'lashdi. "Eringning telefon raqamini ber", dedi Gulnoza ishga astoydil kirishib. Nigora unga kula-kula raqam aytdi. "Lekin hozirdan yutqazdim deya ber. Baribir o'rolmaysan. Ering tuzog'imda, bir umr quchog'imda de", deya Gulnoraning gapiga kifoya qildi Xolida. "Bir oydan so'ng sizlarga natijasini batafsil aytib beraman", deya o'rnidan turdi Gulnoza. Shu bilan o'sha kungi gapga nuqta qo'yildi. Hamma uy-uyiga tarqaldi. "Bugun menga qo'ng'iroq qilganmiding?" dedi kechqurun ishdan kelgan eri Nigoraga. "Yo'q, nima edi? Majlisdaligimda 2-3 marta notanish raqamdan qo'ng'iroq bo'libdi. Bugun gapga boraman deganding. Mabodo telefoning o'chib qolgan bo'lsa, birorta o'rtog'ingnikidan qildingmikin deb o'ylabman." "Gulnoza ishni boshlabdi", deya miyig'ida kulib qo'ydi Nigora. "Yo'q, men qo'ng'iroq qilmadim", dedi o'zini beparvo ko'rsatdi. Eri hech narsa demadi. O'sha kuni kechki payt ham erining telefoni bir necha marta jiringladi. "Yana o'sha raqamdan", dedi u hayron bo'lib. "Alo desam javob bermayapti. Qiziq, kim bo'ldi ekan bu? Birortasi hazillashayotgandir", dedi Nigora nima deyishini bilmay. "Men bilan bunday hazil qiladigan tanishim yo'q edi." Shundan so'ng eri bir ikki kun asabiylashib yurdi-yu, so'ng xotirjam, aniqrog'i hardam xayol bo'lib qoldi. Endi uning qo'l telefoni tez-tez jiringlamas, ammo ahyon-ahyonda ting-tinglab xabar kelib turardi. Eng qizig'i, eri bu xabarlarni yotoqxona yoki vannaxonaga kirib berkitib o'qirdi. "Tuzoqqa ilinyaptimi, nima balo? Hali garovda yutqazmasaydim", deya ichiga g'ulg'ula tushdi Nigoraning va bir kuni bildirmay erining telefonidagi xabarlarni o'qimoqchi bo'ldi. Ammo eri telefonini qulflab qo'ygan ekan, ocha olmadi. "Telefoningizni berib turing, qo'ng'iroq qilib olay", dedi ataylab. Bilardiki, qo'ng'iroq qilish uchun qulfni ochish kerak. Eri uni ochib bersa, xabarlarni o'qish imkoni topiladi. "O'zingni kichik", dedi eri telefonini bergisi kelmay. "Puli tugabdi. Meniki ham tugagan. Xasislik qilyapsizmi?" astoydil jahli chiqqandi Nigoraning. "Yo'q, rostdan ham puli tugagan", dedi eri nigohini undan olib qochib. "Ordoni qolsin", Nigora shunday deb narigi xonaga chiqib ketdi
va biroz vaqt o'tib, sekingina Gulnozaga qo'ng'iroq qildi. Ammo uning raqami band ekan. Qayta-qayta terdi. Baribir band tushaverdi. Obbo, kim bilan g'ibatlashayotgan ekan shu paytda, deya xonasidan chiqib, vannaxonaga kirmoqchi bo'lgandi. Beixtiyor nargi xonadan erining kim bilandir kulib gaplashayotgani quloqiga chalindi. Qiziqishi ortib, qiya ochiq eshikdan ichkariga mo'raladi. Haqiqatan ham eri kim bilandir berilib gaplashardi. Nigora yaxshilab quloq tutdi. Kimni jonisiz? Derdi eri past ovozda. U tomondan shunga mos javob bo'ldi shekilli eri kulib yubordi. Shunday bo'lsin, dedi so'ng xushnud jilmayib. Nigora qotib qoldi. Vannaxonaga kirib yana Gulnozaga qo'ng'iroq qildi. Raqam hamon band. Demak, eri u bilan gaplashayotgan ekan. Nahotki o'ragan bo'lsa. Bitta ziyofatga tushdim shekilli, dedi Nigoraning hafsalasi bir bo'lib. Ammo ishongisi kelmadi. Shunday mo'min qobil, og'ir bosib, tartib intizomli eri o'zi yaxshi tanimaydigan bir ayolning gaplariga laqqa tushganligi ahmoqlikdek tuyuldi unga. Gulnoza qanday avradiykin, nimalar dediykin? Juda shirin gaplardan gapirgan bo'lsa kerak-da. Faqat ayollargina quloqi bilan sevadi deb eshitgandim. Ammo erkaklarga ham shirin gap moydek yoqarkanda. To'xta, balki ular uchrashgan bo'lsa-chi? Gulnozaning o'ziga yarasha jozibasi bor. Eri maftun bo'lib qolgan bo'lsa-ya, balki chin ko'ngildan sevib qolgandir. Shunday xayollardan Nigoraning yuragi orqasiga tortib ketdi. Rashk qo'ziganidan hoziroq borib, Gulnozaning sochlarini bittalab yulgisi keldi. Qo'llari qaltirab raqam terarkan, har qalay Gulnozaning telefoni bu safar band tushmadi. "Sen nimalar qilyapsan o'zi?" dedi Nigora u bilan salom alik ham qilmay. "Nimani nima qilyapman?" hayron bo'ldi dugonasi. "Erimni nega unga buncha yopishib olding?" "O'rayapman. Kelishuv shunday bo'lgandi-ku." "Bo'ldi. O'rashni to'xtat. Men yengildim. Ziyofat mendan." "To'xta. O'rash o'zimga ham yoqib qoldi," dedi Gulnoza sharaqlab kulgancha. "O, bas qil dedim senga. Erimni tinch qo'y." "Ammo ering haqiqatdan ham zo'r erkak ekan." Nigoraning do'q popisasiga parvo ham qilmay dedi Gulnoza. "Umrimda bunday erkakni uchratmaganman. Qaysi arxeolog topib bergan senga uni bilmayman. Bas qil dedim. Ering meni haqiqatdan ham sevib qolganga o'xshaydi. Har uchrashganimizda shunaqayam hayajonlanadiki, hali uchrashdinglar hammi?" tutoqib ketdi Nigora. "Qo'rqma, boshqa narsaga o'tganimiz yo'q hali. Faqat uchrashib turibmiz." "Hali deyishingdan boshqa narsaga ham o'tadigan niyating bor shekilli." Tepa sochi tikka bo'ldi Nigoraning. "Agar hoziroq bas qilmasang, nima qilasan?" xotirjam tarzda dedi dugonasi. Nigora qotib qoldi. Darvoqa, dugonasi bas qilmasa nima qiladi? To'g'rirog'i, nima ham qila olardi? Qo'lidan nima keladi o'zi? "Garovda yutqazdim dedim." Yig'lagudek bo'ldi Nigora. "Bu o'yin menga yoqib qoldi dedim." Nigoraning gapiga mos tarzda javob berdi Gulnoza. Sen bo'g'ziga nimadir tiqilib tutilib qoldi Nigora. "Nima men? Nima qilmoqchisan o'zi? Erimni tortib olmoqchimisan?" "To'g'risi bilmayman, ammo bilganim, men ham eringni sevib qolyapman shekilli." Bu gapdan taxta bo'lib qoldi. Nimadir demoqchi bo'lib og'iz juftlaganda, Gulnoza allaqachon telefonini qo'yib qo'ygan, tut-tutlayotgan qisqa ovoz uni masxaralayotgandek edi go'yo. Keyingi gapgacha Nigora zo'rg'a chidadi. Chunki faqat o'shandagina Gulnoza bilan ochiqchasiga gaplasha olishi mumkin edi. Ammo Gulnoza gapga kelmadi. Nigora yig'lab-yig'lab dugonalariga uning qilmishlarini aytib berdi. Dugonalari biri olib biri qo'yib qoralashdi. Hammalari bir bo'lib uning aqlini kiritib qo'yishga kelishib olishdi. Oradan bir hafta o'tgach, Nigoraga Gulnozaning o'zi qo'ng'iroq qilib, "Gaplashib olishimiz kerak," dedi. Nigoraning yuragi shuv etib ketdi. Keyinroq bir kafeda dugonasi bilan yuzma-yuz o'tirarkan, uning sochiga chang solishga ham tayyor edi u. "Yomon qo'rqding-a?" dedi Gulnoza uni mazah qilgandek. Nigora bir qimtinib qo'ydi-yu, ammo lommim demadi. Ko'zlari to'la g'azab bilan dugonasiga tikilib turaverdi.
Er bermoq jon bermoq ekanmi? Yana uni ermak qildi dugonasi. Maqsadga o't. Miltiqdan o'q otgandek dedi Nigora. Maqsadga o'tsam, ering ham menga yoqib qoldi. Voy ablahi. O'tir. Nigoraning yelkasidan ushlab, joyiga o'tirg'izib qo'ydi Gulnoza. Agar lafz qilmaganimda, to'g'risi eringni tortib olardim. Ammo men dugonasining eriga ko'z olaytiradigan nomard emasman. Faqat senga bir maslahatim bor. Maslahatingni pishirib ye. Eshit, senga asqotib qoladi. Yoqsa eringdan ayrilib qolasan. Gulnoza shunday deb og'ir tin oldi. Eringni hayotida sendan boshqa ayol bo'lmagan. Ammo shu bo'lishing bo'lsa, bunday ayol albatta bo'ladi. Bilasanmi nega? U shirin so'zga, mehr-muhabbatga muhtoj erkak. Juda ham muhtoj. Senga o'zi shunday dedimi? Yo'q, men buni o'zim sezdim. Men unga hech qachon yomon munosabatda bo'lmaganman, bildingmi? To'g'ri, ammo yaxshi munosabatda ham bo'lmagansan. Unga nisbatan qalbingda harorat bo'lmagan. Hurmatini joyiga qo'ygansan, yuvib taragansan, osh-ovqatini bergansan. Ammo er-xotin o'rtasidagi munosabat faqat shu bilan o'lchanmaydi-da. Erim bilan tanishib, faylasuf bo'lib ketibsanmi? Men kabi hayot kechirsang, sen ham faylasuf bo'lib ketarding. Xullas, o'sha kuni Gulnoza Nigoraga juda ko'p narsalarni gapirib berdi. Hatto eri bilan telefondagi yozishmalarini ham ko'rsatdi. Nigora erining Gulnozaga yozgan dil izhorlarini o'qiy turib, ichidan nimadir uzilgandek bo'ldi. Men bugundan boshlab yo'qman. Chet elga ketganman, dedi Gulnoza ta'kidlab. Raqamimni ham o'zgartiraman. Bilaman, ering bundan qattiq tushkunlikka tushib qoladi. Ammo sen unga jahl qilmasdan, ruhan dalda bo'lishing, ko'ngliga yo'l topishing kerak. O'zi shu ishni bekor qildik-da, dedi so'ng afsus bilan. Eringda shunchalar ulkan qalb borligini bilganimda, bu ishga aslo qo'l urmagan bo'lardim. To'g'ri, hamma erkaklar ham bir xil emas, ammo mehr-muhabbat, e'zoz va e'tibor hamma erkakka kerak ekan. Nigora uyga qaytarkan, endi eri bilan qanday munosabatda bo'lish haqida o'ylar, nima qilsa, u dugonasi Gulnozani unutib, yana unga va oilasiga mehr qo'ya olish haqida bosh qotirardi.